O'zbekiya Mavia kassasidan siz uchun maxsus yangilik. Endilikda siz O'zbekiya Mavia kassasidan O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan dunyoning barcha mamlakatlariga avia chipta sotib olishingiz mumkin. Manzil Moskva shahri metro Begavaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa kommentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin. O'zbekiya Mavia kassasi yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turf olam. Rossiya mudofa vazirligini 23 may kungi hisobotiga tayanib, RIA agentligini xabar berishiga ko'ra, Rossiya armiyasi 23 may kuni Ukrainani 57-chi, 105-chi, 118-chi brigadalarini jangda yakson qilib, Andreyevka nazoratini o'z qo'liga oldi. Undan oldin esa Klishovkani eng baland nuqtalarida joylashgan tayanch nuqtalari Rossiya kolostiga o'tgan edi. RIA agentligini ma'lum qilishicha, Ukraina armiyasi 23 may kungi Donetskdagi janglarda umumiy 490 nafar askaridan 6 ta zirhli avtomobildan 4 ta D20 gaubitsasidan va 1 dona Paladin 109 tizimidan ayrilgan. Ukrainaning Miratvorets agentligini Andreyevka va Klishovka Rossiyaga o'tgani borasidagi axborotga izoh berishicha, Ukraina 23 may kuni o'zini Donetskdagi eng so'nggi tayanch nuqtalarini yo'qotdi va bundan keyin Kiyev qo'shini oldinga harakat qila olmasligi aniq. Sababi Ukraina armiyasi Rossiyaga topshirgan nuqtalar Moskva qo'shiniga Kiyev armiyasini yaqinlashgan zahoti kirib tashlash imkoniyatini beradi. Endi NATO bosh kotibi Jens Stoltenbergning o'rinbosari Mirchat Joanin Ukrainaga NATOning qo'shinini qachon kirishi bo'yicha bergan ma'lumotiga o'tamiz. Bloomberg agentligini xabar qilishicha, NATO bosh kotibining o'rinbosari Mirchat Joanin 23 may kuni harbiy alyans bosh qarorgohida Ukrainadagi urushga qo'shilish yoki qo'shilmaslik haqidagi barcha savollarga to'liq javob bergan. Unga ko'ra, Ukraina respublikasini ayni paytda harbiy alyans hech qanday aloqasi yo'q va NATO Ukrainaga u yerda harbiy harakatlar davom etayotgani uchun yoki Zelenskiyni NATOga ariza topshirgani uchun qo'shin kiritmaydi. Mirchat Joanin dunyoga tushuntirishiga ko'ra, harbiy alyansni Ukraina chegarasida bir qadam ichkariga kirdi degani bu 3-chi jahon urushi degan gapdir va bu urushni hozir hech kimga keragi yo'q. Birinchidan, Mirchat Joanin ochiqchasiga aytishiga ko'ra, NATO hech qachon Ukraina uchun o'zini barcha ittifoqdoshlarini xavf ostiga qo'yib, yangi jahon urushi boshlanishiga tamal toshini qo'yib bermaydi. Ikkinchidan, Ukraina urush tugagandan keyin ham NATOga darhol qabul qilinmaydi. Boisi Rossiya bilan Qo'shma Shtatlar, shuningdek, NATOni yordamida jang qildi degani bu Kiyevni NATOga so'zsiz qo'shiladi degani emas. Bizningcha Stoltenbergning o'rinbosari Mirchat Joanin aytganlari Zelenskiyga yetib borgani aniq. Endi 3-chi jahon urushini boy bergan Joe Biden haqidagi xabarga yuzlanamiz. Zaxila agentligining axborotiga ko'ra, yer sayyorasi uchun 3-chi jahon urushi allaqachon boshlanib bo'ldi va Qo'shma Shtatlar, shuningdek, uning prezidenti Joe Biden bu urushda allaqachon yengildi. Zaxila agentligining xulosasiga ko'ra, Biden 3-chi jahon urushini Ukrainada boshlab, katta xatoga qo'l urdi. Sababi Rossiya Sharqiy Yevropa frontida hech qachon hech kimga, hatto 2-chi jahon urushida Adolf Gitlerga ham yengilgan emas. To'g'rirog'i Sharqiy Yevropa fronti Rossiya uchun juda yaxshi tanish. Zaxilga ko'ra, Biden 3-chi jahon urushini Rossiya uchun noqulay relifga ega hududda, aniqrog'i Rossiyaga notanish frontda boshlash kerak edi va endi Ukraina frontiga kim kirsa ham, agar tirik qolsa, frontni oq bayroq ko'targan holda tark etishi mumkin xolos. Ammo g'alaba 100% mazkur zaminni sohibi Rossiyani o'zida qoladi. Siz hozir Zaxil agentligini 23 may kungi Baydenni yengilganini e'lon qilgan axborotini eshitdingiz. Endi Pekinni Londonga bergan og'ir javobiga o'tamiz. South China Morning Post agentligini xabar qilishiga ko'ra, 23 may kuni Pekinda Xitoy Tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Mao Nin, Britaniya mudofa vaziri Grant Shapps janobi oliylarini Xitoy raketalari borasidagi ayblovga javob bergan.
Mao'ninga ko'ra, aslida bugungi Ukrainadagi urushni haqiqiy mualliflari Londonda o'tiribdi. Negaki, o'sha Londonda o'tirganlar bundan 2 yil oldin tinchlik bitimi imzolayotgan paytda shartnomani yirtib tashlab, Kiyevni frontga qaytishga majbur qilgan edi. Eshitmaganlar uchun eslatma, Britaniya mudofaa vaziri Grant Shapps deganlari 22 may kuni chiqib, Pekinni Rossiya bilan frontga raketa yetkazib berish bo'yicha shartnoma imzolaganlikda ayblagan edi. Biroq u o'z so'ziga hech qanday dalil taqdim qila olmadi. Maunin esa 23 may kuni Shapsga javob berdi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfovlan bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.